Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Xudo xohlasa, yangi obyektimizni bugun birinchi kun. Mana Muzyurak multfilmi bu. Multfilm nomini bilmadim. Bu narsa edi nomi, adashmasam. Buniki sochi uzun qiz bo'ladi-ku. Baland uyda turadi. O'sha multfilm xullas. Bu Bembimidi shunaqa multfilm bu. Mana birinchi etaplarni qurib qo'yganmiz. Bu yoqda qurol sher. Bu ham bitgandan keyin xudo xohlasa ko'rinadi nimaligi, qanday vaziyatdaligi. Bu multfilmni bilmadim endi. Lekin sizdagi endi qaysi multfilm bo'lsa ham rasmga qarab. Mana oltita rasm mana. Xudo xohlasa, video ko'rinishda tashlaymiz bitgandan keyin. E'tibor uchun hammaga rahmat.